Sotilgan va qaytgan avtomashinalarning birinchi qismi 31 dekabr 2023 yil. Qo'yib so'raymiz. Sotilim qaytdimi aka? Qaytdi. Nech pullar qaytdi? 1700. Yil nechchi? 19. Telefon nomeringizni yozishtiring. 33lik. Ayting. 320 17 67. Lada Vesta. Mayli aka, zavodsko sariq bu, ha? Davay. Mana. Barchangizga alangali assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini Mo'tkirbek. Aziz obunachilar, bugungi videorolimiz Buxoro avtomobil bozoridan sotilgan va qaytgan avtomashina narxlarining birinchi qismi bo'ladi. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi esa 31 dekabr 2023 yil. Barchalaringizni kirib kelgan yangi yil 2024 yil bilan chin qalbimdan tabriklayman. Barchalaringizga kattakon rahmat. Bek Buxoro jamoasi biz 300 ming obunachi bilan mana 2024 yilni qarshi oldik. Xullas, barchalaringizni oilalaringizga tinchlik, xotirjamlik tilab qo'ygan holatda videorolimizni boshlaymiz. Musofirdagi aka-ukalarimiz ham sog'-salomat oila bag'riga yorug' yuz bilan kirib kelishlik hammalaringizga nasib bo'lsin. Marhamat. Sizda yuk mashinasi bor, lekin ehtiyot qismida muammo bor. Yo'lda mashinangiz buzilib qoladi, zapchasi bo'lmaydi. Siz bunaqa muammoni o'ylab o'tirman. Pastda ko'rsatilgan nomerlarga aloqaga chiqasiz. Havo, Shakman, Fal va barcha turdagi yuk mashinalariga sizga qulaylik yaratish maqsadida onlayn to'lov qilasiz, dostavka asosida yetkazib beramiz. Barcha turdagi texnikalarga sifatli ehtiyot qismlarimiz bor. Sizga tez, sifatli va arzon narxda dostavka qilib beriladi. Bek Buxoro kanalining Moskva va Moskva oblastida yashovchi obunachilar diqqatiga, kimni immigratsion kartasi to'lgan bo'lsa, Qozog'iston chegarasiga kirdi chiqdi qilish uchun bormoqchi bo'lsa, Suhrob akamizning xizmatlarini taklif qilamiz. Ko'rib turgan avtomashina bilan siz qiynalmasdan, komfort holatda bemalol borib kelishingiz mumkin. Xizmatlarimiz 100% sifatli va ishonchli. Ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, Bek Buxoro kanalidan ko'rdim degan mijozga chiroyli qilib skidkalar qilib beriladi. Suhrob akamiz o'zimizni Buxoroni farzandi. Promokod Bek Buxoro. Sotilim qaytdimi? Xo'p. Aga sotilim qaytdimi? Qaytdi. Nech pullar qaytdi? Savdoki bergan yo'q, 3600 bo'lsa beramiz. 2010-yil best sariqdan qaytgan, 2 kun yurgan metan gaz. Telefon nomeringizni sizlashtiring. 91lik 422-76-09. Davay. Aga qaytib yopib qo'ygan aka. Sotilim qaytdimi? Nechidan qaytdi? 2300. Ha? 3300. Yil nechi? 2009. Telefon nomeringizni sizlashtiring. 91lik 403-93-55. Davay, aka salomat bo'ling. Mana. Sotilim qaytdimi akalar? Nechidan qaytdi? Yil nechi? 14. 14 mi? Telefon nomeringizni ayting. 125. Aha. 0617. Kod nechilik? 94. 94lik 125. Aga sotilim qaytdimi? Qaytdi. Nechidan qaytdi? 5dan. Yil nechi? 9. 9 mayl akajon. Mana. 12 ya. Aga shendra sotilim qaytdimi? Qaytdi. Nechidan qaytdi? 13. Yil nechi? 23 mi? Telefon nomeringizni yozishtiring. 93. Ayting. 655 73 75. Davay aka, mayli, salomat bo'ling. Gentra pachka yangiladan. Nechidan qaytdi aka? 13800dan. 13800dan bossing tamam. Kimga ma'qul bo'lsa, onlaylik telefon nomeriga aloqaga chiqasizlar. 2ta bir kishiniki. Aka sotilim qaytdimi? 14 qaytdi. Nechidan qaytdi? Savdo yo'qdi. Mayli aka. Davay, 14-yil qaytib savdo ko'rmas. Aga sotilim qaytdimi yaxshimisizlar? Nech puldan qaytdi? 7400ga bermadim. Yil nechi? 13. Telefon nomeringizni yozishtiring. 402-5999-91lik. Oladigan odamimizga ko'rib telefon qiladi. Mayli aka, salomat bo'ling. Mokras va Lasetti. Sotilim qaytdimi Spark akalar? Qaytdi. Nech puldan qaytdi? 6800. Yil nechi? 14. Telefon nomeringizni yozishtiring. 93-lik 654-97-75. Davay, mayli, salomat bo'ling. Spark. King Sam Spark. Sotilim qaytdimi aka? Qaytdi. Nech puldan qaytdi? 1.5. Yil nechi? 22. Telefon nomeringizni yozishtiring. 99lik 046-86-90. Davay aka, mayli. Salomat bo'ling. Mana. Sotilim qaytdimi aka? Nech puldan qaytdi? Bu 9200dan qaytdi. Yuravering. 2020 mexanika. Telefon nomer. 93lik 451-50-64. Davay, kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar mana. Sotilim qaytdimi aka? Qaytdi. Nech puldan qaytdi? 6000ga beramiz. Yil nechi? 29. Start stop ham bormi buni? Hammasi bor. Davay, salomat bo'l aka. Nomer aytasanmi yo'q? 93.
93 lik? 623. Aha. 11-22. Davak, yani açığın kemasın. Mana. 900 lirəm qayıtdı bey. Neç pulan qayıtdı? 8300-dən. 8300-dən il neçə? 14. Telefon nömrəniz? 90 97 77. Davay. Salamat bilin. Mana. Tego qayıtdı mə aka? Neç puldan? Mana. Aka mətsə 90 lirəm qayıtdı mə? Neçdən qayıtdı? 600-ə verəm. 600-ə verəm. Bozo neçə gördü? 5 yarım. 5 yarım. Yıl neçə? 2014. Telefon nömrəniz? 94-213. 4-4. Sotilim qaytdı mı? Mayli. Akala sotilim qaytdı mı yaxşı mısınızlar? 5300-ə vermadı. Yıl neçə? 2015. Mayli davay aka. 15-ci il 5300-ə verilmabdı. Doğumatı sotilim, ravon sotilim qaytdı mı? Neçə puldan qaytdı? 9700. 9700. Yıl neçə? 18. Telefon nömrəniz? 511-0945. Kod 90-lik ha? Davay. Mana. Sotilim qaytdı mı la Setta aka? Yo, yonmagan mashinadan yoq chiqqanmiz aka. Ha, mayli akajon. Salomat bo'ling. Ulas etdi. 6-dan qaytdimi? Yil neçə idi? 21 aka. 11 aka telefon nömrə. 91-lik 241-23. Davay. Mana ulas etdi. Matiz sotilim qaytdimi? Neçədən qaytdı? 4000-dən. 4000-dən yil neçə? 7-ci il 4000-dən qaytdı Matiz best. Sotilim qaytdımı aka? Yo, bugün bozor bo'lmadı. Ha, yil neçə buni? 20 yili. 20 neçə puldan qaytdı? 9200-dən. 9200-dən. Davay aka jon, kelgusi hafta barvaqroq. Sotilim qaytdımı? Neçə puldan qaytdı? 6200 yil neçə? 14. Davay, 14-ci il 6200-dən qaytdıq. Sotilim qaytdımı? Neçədən? 3000-dənmi? Ha, ha. 3000-dən qaytdı. Sotilim qaytdımı, aka? Ha. Bu bebaxomi? Davay, mayli, salamat bo'ling. Davay. Spark sotilim qaytdımı, aka? Neçə puldan qaytdı? 9700-dən. 9700-dən. 21 9700. Telefon nömrəniz tez ayting. 88-292-8010. Davay aka, salamat bo'ling. Mana. Ravon sotilim qaytdı akalar. Neç puldan qaytdı? 9000. Yil neçə? 20. 9300-dən ha? Telefon nömrəniz tez ayting. 99-501-53-25. Davay, 56000 yurgan ekan. Mana. Aka sotilim qaytdımı? Neçədən qaytdı? 4.5-dan. Aha. Sotilim qaytdı mı? Oynan çürün. Bozor neçini gördü? 9500'ü gördü. 20 ayı mı gili? 20. Davay. 9500'ü gördü. Bozor neçini gördü? Vermadınız. 16. 16'nın yıl neçi? 95. 95. Metanı bu mu? Davay. Kama öyle. Aga sotilim qaytdı mı? Neç birden qaytdı? 4900 yıl neçi? 2008. 2008. Mayla aga 2008 4900'dan. Neksiyar neç birden qaytdı aga? 7000-dən. 7000-dən il neçə? 16. Davay aka, mayli. 16-cı il 7000-dən. Arlanda sotilim qaytdı aka? Qaytdı. Neçə puldan qaytdı? 15-dən. Yil neçə? 15. Telefon nömrəniz aytsaz ayting. 99-171-17-18. Davay aka. Metanı bormi, profanmi? Metanı bor, mana. Xo'p, Matiz sotilim qaytdımı? Qaytdı aka. Neçə puldan qaytdı? 3-ga beraman aka. Yil neçə? 2004 propan benzin. Telefon nömrəni tezləşdirin. 893-844-08-02. Davay aka, mayli, salomat bo'ling. Aka, kiringlarni qaytib yopib qo'yinglar. Sotilim qaytdımı aka? Qaytdı. Neçə puldan qaytdı? 16300-dən. Yil neçə? 22-50000 yuruga. Telefon nömrəniz? 99-776-05-02. Avtomat ha? Davay, mayli aka. Mana. Aka, sotilim qaytdımı? Qaytdımı? Neçədən? 6'dan mı? 7000'den. 7000'den. Yıl neçə? 15. 15 ha? Mayla akacan. Davay. Bana. 15. Aka sotilim qaytdı mı? Neçədən qaytdı? 16. Yıl neçə? 16. Neçə puldan qaytdı? 5800. Mayla aka. Salamat bilin. Sotilim qaytdı mı aka? Qaytdı. Neçədən qaytdı? 5200. Yıl neçə? 9. 9 ha? Davay. Havyonu yapış gerek etdi. Sotilim qaytdı mı aka? Neçə puldan qaytdı? 4350-dən. Yili neçə? 2011. Aha. Telefon nömrəniz? 99-256-69-65. Davay, mayli, salamat bilin. Sotilim qaytdı mı? Yaxşısınız, qaytdı. Neçədən qaytdı? 4.5-dən. Yili neçə? 2011. Aha, davay aka, mayli.